Attigenden biri bu leksiyalarimni so'zlab qo'ygandim, yana bir kameraga yo'llaydi desam chiqmay qoldi ya, hayron bo'ldi. Shuning bilan ichim toza pushtaym o'shtaraqa vatandosh. Shunda bir ta'tir nima ekan bu kamera deydi. Bugun chislog'i 2022-yil 7-oyning 26-kuni. Endi leksiyaning mavzusi bundoq vatandoshim. Nancy Pelosi Tayvanni bemalol ziyorat qiladi. Sobiq davlat ishlar kotibi hamroh bo'lib Tayvanga ziyoratga boradi. Beijingning tahdidi o'rilmoqda. Mavzuli xabar 7-oyning 25-kuni Amerika ovozidan Xitoy til programmasi e'lon qilindi. Xabar bundoq boshlandi. Jungo doiralari Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Majlisi Avom palata boshlig'i Nancy Pelosining Tayvanni ziyorat qilish mumkinligi tahdidni oshirdi. Gerçi Jungo Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Jolijan haftaning birinchi kuni muxbirlarni kutib olish yig'inida Jungo taraf harbiy ishlar bo'yicha inkos qaytirdi deb qo'yilgan savolga javob berishdan bosh tortgan bo'lsa-mu, lekin jiddiy kutib turyapmiz deb javob berdi. Jungo Tashqi ishlar ministrligi 7-oyning 25-kuni muxbirlarni kutib olish yig'inida Reuters agentligining muxbiri mundaq savol qo'ydi. Pol Ma'muli gazeti xabarida Jungo taraf Nancy Pelosining Tayvanni ziyorat qilish masalasida ogohlantirish berishni kuchaytirdi deb xabar qildi. Xabardor kishilar mundaq dedi. Bu ish balki Jungoning harbiy ishlar bilan inkos qaytirishni keltirib chiqarishi mumkin. Deyishdi. Bu to'g'ridagi xabarlarga qanday inkos qaytirdi? Agar harbiy harakat qo'llanmasa, agar Nancy Pelosi Tayvanni ziyorat qiladigan bo'lsa, Jungo taraf zoda qanday shaklda javob qaytarish kerak? Bayonotchi Jolijan mundaq javob berdi. Jungo taraf yaqindan bir Amerika tarafga bir qancha qatam Nancy Pelosining Tayvanni ziyorat qilishiga qarshi turamiz deb qattiq diqqat qilamiz deb bildirib keldik. Biz jiddiy kutib turyapmiz. Agar Amerika taraf o'zboshimchilik bilan ish qiladigan bo'lsa, Jungo qat'iy va keskin harakat qo'llanib, davlatning egilik huquqi va zimam butunligini qo'g'daymiz. Bundan kelib chiqadigan eg'ir oqibatga Amerika javobgar. Bu Jolijan bayonotchining fikri. Pul Ma'muli gazeti 7-oyning 23-kuni 6 nafar xabardor kishilarning so'zlaridan naql keltirib bundoq ko'rsatdi. Jungo tarafning yaqinda bergan bir qatimliq ogohlantirishi so'z iboralar burunga qaraganda keskin bo'ldi. Boshqa arboblar mundaq ko'rsatdi. Jungo taraf xususiy yo'llar orqali Amerika tarafga harbiy harakat bilan javob qaytarganligi to'g'risida fikr berib, masalan, harbiy aeroplan chiqarib Nancy Pelosi o'ltirgan harbiy aeroplanning oldini to'simiz dedi. Yaqindan beri Amerika siyosiy sohasidagi arboblar Nancy Pelosining Tayvanni ziyorat qilishiga orqa-orqadan ilhom berdi. Davlat Majlisining ba'zi a'zolari qonun loyiha ma'qullab Amerikaning bir Jungo siyosatini oyoqlashtirishiga murojaat qilib keldi. Sobiq parlament boshlig'i Gingrich Twitter'da fikr qoldirib, Nancy Pelosining ishga partiya mansuplarini boshlab Tayvanni ziyorat qilishini qo'lladi va Jungo kompartiyasi hukmronligidagi Jungoning Avom palata boshlig'i Nancy Pelosining nima ish qilish kerakligi to'g'risida belgilash huquqi yo'q dedi. Sobiq davlat ishlar kotibi Mike Pompeo 24-kuni Twitter'da fikr qoldirib, Nancy Pelosi bilan birlikda Tayvanni ziyorat qilishni xohlayman dedi. Bundan biron davlat majlisining a'zolari, ishga partiya mansublari Tom Teppani va Scott Perry 22-kuni birlashma imzoli xat yozib, Nancy Pelosining Beijingning qarshiligi qaramay, asli plan bo'yicha Tayvanni ziyorat qilishini murojaat qildi.
Bu 2 nafar Davlat Majlisi a'zosi Nancy Pelosi'ning Avom palatasi o'tgan yil 2-oyda o'ttirib qo'ygan Amerikaning bir jungu siyosatini oxirlashtirish to'g'risidagi qonun loyihasini ovozga qo'yishni o'rinlashtirishga murojaat qildi.